Onlayn tarzda Faberlic kompaniyasini mahsulotlarini xarid qilganmisiz yokida mana shunday kataloglarga hech ko'zingiz tushganmi? Demak, siz bemalol onlayn magazinga a'zo bo'lib, o'z biznesingizni boshlashingiz mumkin va bundan tashqari o'zingiz, oilangiz uchun склад narxida mahsulotlarni bemalol xarid qilishingiz mumkin. Kompaniya imkoniyatlari juda ham cheksiz. Onlayn magazinga a'zo bo'lish bepul. 90 689 45 raqamiga Telegram, WhatsApp orqali yozasiz. O'zingizni ma'lumotlaringiz, ism, familiyangiz hamda ishlaydigan telefon raqamingiz va qayerda yashashingizni aytsangiz bo'ldi. Sizni bepul ro'yxatdan o'tkazib, onlayn magazinga a'zo qilib beraman va har bitta olgan mahsulotingizni 20% dan 70% gacha chegirmada olish yo'l-yo'riqlarini o'rgataman. Va bundan tashqari biznes turi bor bizda Faberlicda. Aynan o'sha biznes turida ishlashni ham Telegram yopiq gruppamda men ayol qizlarga o'rgatib boraman. Siz ham onlayn magazinga a'zo bo'ling va o'z biznesingizni uyingizdan chiqmasdan turib onlayn tarzda men bilan birgalikda boshlang. Hoziroq murojaat qiling.